bu ham aytganimizdek komfortga yig'ilgan. Ayrim joylariga turli o'zgartirishlar kiritilgan. Ki GM bilasizlar, hali sal bor. O'zingizlarning fikringlar, keyingi mashina qanaqa bo'lishi haqida kommentariyada yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat. Bolalar hammaga salom. Assalomu alaykum. Mashinasiga o'zgacha mehr beradigan, uni shunchaki bir temir deb emas, balki qadrli bir vosita sifatida ko'radigan o'kala. Xudo xolisa bugundan boshlab proyektimiz YouTube'da ham boshladik. Sizlar uchun qiziqarli, foydali kontent tayyorlab joylab boramiz. Bugun sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan mashinamiz haqiqiy O'zbekiston mashinasi. Faqat O'zbekistonda ishlab chiqarilgan legendarniy Nexia 2. Mashina 2015 yil ishlab chiqarilgan, ayrim joylariga turli o'zgartirishlar kiritilgan. Sport uchun yig'ilgan, ya'ni ko'p tuning ham qilinmagan, ili umuman tuningsiz ham stokovoy holatda saqlanmagan. Tashqi ko'rinish bo'yicha gapiradigan bo'lsak, mashinada 16 düğümli diskalar bor. Faralarda Captiva lupi qo'yilgan. Iqlimimizga moslashtirib, orqa oynada tonirovka qilingan. Mashinamizni salon qismida ham o'zgarishlar bor. Ular haqida qisqacha gapirib o'tamiz. Birinchi navbatda ko'zimizga rul tushadi. Bu Porsche rul qo'yilgan. Bunda ayrim komfortliklari bor, masalan, audio tizim, yana boshqaruv tizimlarida qulay knopkalari borligi, keyin o'zini odatiy rulidan ko'ra qanaqadir komforti borligi uchun shunaqa rul qo'yilgan. Bundan tashqari Lacetti bar qo'yilgan. Bu ham o'sha aytib o'tganimizdek komfort uchun. Nexia'larda o'zida bar bo'lmaydi, chunki GM bilasizlar, hali sal bor. Xo'p, yana aytadigan narsalarimiz mayda detallardan Scores richak qo'yilgan. Bu o'zimizni Malibu'niki. Mashinani ko'p qismidagi detallari Aquaprint gulimidan boyitilgan. Bunda jigarrang, to'q jigarrang rangdagi Aquaprint ishlatilgan. Ya'ni mashinani umumiy ko'rinishini tyomli, ya'ni skromniy holatga keltirish harakat qilingan. Shu uchun aynan shunaqa ranglardan foydalanilgan. Audio qismida ham o'zgartirishlar bor. Bu o'zgartirishlar ko'chada pont uchun boriga qo'yib, tam dupus-dupus qilib yurishga emas. Bu ham aytganimizdek komfortga yig'ilgan. Ya'ni ovoz unchalik baland bo'lmasa ham sifatli eshitirish uchun yig'ilgan. Bu uchun Gentra o'zimizda Gentra Lacetti magnitofon qo'yilgan. Orq qism kalonkalar, Pioneer kalonkalari qo'yilgan. O'sha aytganimizdek hammasi ovozni sifatli chiqishiga xizmat qiladi. Keyingi o'zgarish mashinamizni tablo qismida. Tabloda o'zini tablosidan umuman voz kechilgan va Mercedes dizayndagi yangicha tablo qo'yilgan. Mashinamiz 200 000 kilometrdan oshiq masofani bosib o'tganligiga qaramasdan, uning holati hozirda yurilgan masofaga nisbatan juda ham a'lo, yurish qismlarida muammo yo'q va ideal holat. Haqidagi qisqacha abzorimiz hozircha shu edi. Xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz va keyingi sonlarda aynan qanaqa mashina haqida gapirishimizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat.